وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulihil Kerim ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Muhterem braderler, ötken sohbetimizde Fatiha suresi ayetleri de tedabbur ve tefekkür kılayetken edik. Ve bu sure ayetleri dalalet kılgen derselerini örgeneyetken edik. İhdinas sıratal müstakim. Manası, bizni to'g'ri yo'linga boshlagin. Bu oyatda qadarga iymon keltirish bordir, chunki banda hidoyatni ega bo'lgan zotdan so'raydi va uning bu hidoyat berishga qodir ekanligini e'tirof qiladi. Qadarni inkor qilganlar bunday deyishmaydi. Ehdina so'zida hamma uchun, ya'ni o'zi uchun ham, boshqalar uchun ham hidoyatni so'rash bordir. Bunda mu'min kishi duoga, da'vatga haris ekanligi ishora bordirki, u o'zi uchun ham, musulmon birodarlar uchun ham hidoyat so'rayapti. Hidoyat so'rash ikki ishni o'z ichiga oladi. Birinchi, hidoyat, ya'ni to'g'ri yo'l uzra bizni sobit qilgan, toki undan biz burilib adashib ketmaylik. Ikkinchisi, bizni hidoyatimizni kuchaytir. Hidoyat bir necha darajalidir. Hidoyatlanganlar bir necha tabaqadan iboratdir. Sirot. Sirotni bu yerda birlik ko'rinishida olib keldi, chunki u bittadir. Uni ikki marotaba alif lom bilan, ya'ni taniqli qilib as-sirot deb zikr qildi. Uchinchisida esa izofa qilish bilan, allazinaga qo'shish bilan buni taniqli qilib keltirdi. Sirotal ladina an'amta alayhim deb. Buning hammasida birlik ko'rinishda keltirdi. Bu uning yolg'iz bitta ekanligini ifodalaydi. Bu yerda as-sirot so'zini ikki marotaba takrorlash go'yoki mu'minlar hidoyat talabini ikki bor takrorlamoqdalar. Sirot 5 ta sifatni o'zida jamlagan bo'lish kerak. To'g'ri yo'l bo'lishi, yengil bo'lishi, uning ustidan yuriladigan bo'lishi, keng bo'lishi, ko'zlangan maqsadga yetkazuvchi bo'lishi. Kimiki bu dunyoda to'g'ri yo'lda yurgan bo'lsa, sirotda yurgan bo'lsa va unda sobit bo'lgan bo'lsa, Alloh taolo uni qiyomat kunida to jannatga yetib olguncha sirot ustida uni mustahkam qiladi. Chunki mukofot amalning jinsidan bo'ladi. Alloh barchalarimizni dunyoda sirotal mustaqimda qilishi va oxiratda sirotdan salomat o'tib jannatga kirishimizni nasib aylasin. Amin ya robbal alamin. Sirotal ladina an'amta alayhim g'ayril mag'dubi alayhim valad-dollin. Bu oyatda aql to'g'ri yo'lni tafsilotlarini mustaqil bila olmasligi, balki u shariatga muhtoj ekanligiga dalil bordir. Fotiha surasi odamlarni ilm va amal asosiga ko'ra 3 sinfga, 3 turga taqsimlash bilan tugallanadi. Ularga iymon, hidoyat ne'mati berilgan, bilib bilganiga amal qilgan kishilar, ularga g'azab qilingan kishilar, haqni bilishgan, haqqa amal qilmaganlar va uni inkor qilganlar, adashganlar, ular bilmasdan, ya'ni ilmsiz amal qiladilar. Bu ikki oyatda nubuvvatni isbot qilish bordir. Chunki odamlar payg'ambarlarga ergashishlari yoki ularga ergashmasliklariga ko'ra taqsimlanadilar. To'g'ri yo'lda yurishga yordam beradigan narsalardan biri to'g'ri yo'lni bilish, hidoyatni bilish va unga ergashish. Botilni, nohaqlikni bilish va undan chetlanish. Olinadigan foydalardan yana biri
ularga ne'mat berilgan kishilarni zikr qilish, karam, hamd va rahmat sifatlarini oshkor qilsa, mag'zubi alayhim, ya'ni ularga g'azab qilingan va adashgan kishilarni zikr qilish qudrat va ulug'vorlik sifatlarini izhor qiladi, ko'rsatadi. Bu yerda sirotul mustaqim, to'g'ri yo'l egalari uchun ne'matni xoslashlikda, xos ne'mat doimiy muvaffaqiyat va najotni vojib qiluvchi ekanligiga, ammo umumiy ne'mat bu mu'minga ham kofirga ham bor ekanligi, mahluqotlarning hammasi ne'matda ekanligiga dalolat qiladi. Bandaga xos ne'mat berilishi ikki ish bilan bo'ladi. Haqni tanish va haqqa amal qilish. To'g'ri yo'lga hidoyatlaydigan ilm va yuksaltiradigan amal. Bu yerda alladina an'amta alayhim, sen ularga ne'mat qilib bergan deb turib Alloh taologa xitob qilib aytildi. Ammo mag'zubi alayhimda esa bu yerda g'azab qilinganlar deb g'azab qiluvchi zikr qilinmadi. Bundan shuni tushunladiki, yaxshi amallar Alloh taologa nisbat beriladi. Ammo adolat, jazo, uqubat kabi amallar Alloh taologa nisbat berib aytilmaydi. Bu Qur'onning odatidir. Hidoyat ne'matini berish yolg'iz Alloh taolo uchun xosdir. Shuning uchun ham bu yerda yolg'iz Alloh taologa ne'mat berish nisbatlandi. Ammo mag'zubi alayhimda esa ularga g'azab qilinganlarda Alloh taoloning yolg'iz o'ziga buni nisbat berilmadi. Chunki ularga Alloh ham g'azab qiladi, mu'minlar ham Alloh taoloning g'azabiga muvofiq ravishda g'azab qiladilar. Sirotul mustaqimdan chiqish, to'g'ri yo'ldan chiqish sabablari, shubhalar va shahvatlar shirkiga tushib qolishning sabablari yo johillik bo'ladi, yoki qaysarlik va nafs havoga ergashish bo'ladi. G'ayril mag'zubi alayhim valad-dollin. Ularga g'azab qilinganlarning ham adashganlarning ham yo'li emas deyilyapti. Bu yerda ikki toifani har birini o'ziga xos vasf bilan aytildi. Bu degani ularga g'azab qilinganlar adashmagan, adashganlar ularga g'azab qilinmagan degan ma'noni bildirmaydi. Balki g'azab qilinganlar ular ham adashganlar, adashganlar ularga ham g'azab qilingandir. Biroq ularning bu yerda mashhur sifatlari zikr qilindi xolos. Al-mag'zubi alayhim bu yerda ism maf'ul sig'asida keldi. Bu bir jihatdan uning fa'ili zikr qilinmadi. Chunki g'azab Allohdan ham avliyolardan ham hosil bo'ladi. Fa'ilni hazf qilish, ya'ni zikr qilmaslikda g'azab qilinganlarni xorlash, ularni tahqirlash bordir. Alloh taolo g'azabni zalolatdan muqaddam qo'ydi, chunki u in'omga qo'shni edi, yaqin edi. In'omni muqobili intiqomdir, ya'ni in'omning aksi intiqomdir. Shuning uchun ham bu yerda g'azabni zalolatdan oldinga qo'yish munosib bo'ldi. Bu oyatda